Devam etmemiz. Kımmat baha metal yani altınla bejiz sarık iblis değişmeydi. Çünkü o nafsıge erk bergen insanını vasfasıge salışı, cinayet köçesige yetekleşi hiç gapemez. O'ziga tegishli transport vositasida tarkibida tilla zarachalari bo'lishi mumkin bo'lgan tuproqli aralashmani olib kelayotgan haydovchi ushlandi. Siri fosh bo'lmasligi uchun haydovchi yo'l patrul xizmati xodimiga pora taklif qilgan. Navbahor kuzatuv postida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori Nurota Navoiy yo'nalishi bo'ylab harakatlanib kelayotgan Cobalt rusumli transport vositasini to'xtatgan. Ko'zdan kechirish davomida avtomashina yukxonasida qopga va 5 ta yelim idishga solingan, tarkibida tilla zarralari bo'lishi mumkin bo'lgan qumlar borligi aniqlangan. Yo'l patrul xizmati xodimi Navbahor tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i nomiga avtomashinani vaqtinchalik jarima maydonchasiga joylashtirish haqida bildirgi yozib, avtomashinani joylashtirgan. Tashib ketayotgan yuklari nimaligi fosh bo'lishini istamay haydovchi aybini xaspo'shlash maqsadida yo'l patrul xizmati xodimiga 1 million so'm miqdordagi pullarni pora tariqasida berishni taklif qilgan. 210-modda pul olsam, men jinoiy javobgarlikka tortilaman. 211-modda pul berish, pora berish. Inspektor haydovchiga bu xatti-harakatlari noqonuniy ekanligini, jinoyat kodeksining tegishli moddalari bo'yicha pora berganlik va olganlik uchun jinoiy javobgarlik borligini tushuntirgan. Shundan so'ng fuqaro guruhi komandiri o'rinbosari bilan muloqotga kirishib, jarima maydoniga joylashtirilgan avtomashinasini chiqarib berish hamda avtomashinasi yukxonasida bo'lgan tarkibida oltin zarralari bo'lishi mumkin bo'lgan tuproqlar yuzasidan tegishli chora ko'rmaslik evaziga unga ham 1 million so'm pora berishni taklif etgan. O'sha pulni inspektorga taklif qilgancha shu jarimasini to'lab olib ketsangiz bo'lmaydi. Qaynavoryasiz emas menda aka. O'sha inspektorlar sizni to'xtatgandan buyog'iga sizdan bir so'm pul so'ramadimi? So'raganlari yo'q. Lekin siz o'zingiz taklif qilyapsiz, to'g'rimi? Taklif qilmadim. Xodimlarning bir necha marotaba tushuntirishlariga qaramasdan fuqaro o'z niyatidan qaytmagan. Komandir o'rinbosarining Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga fuqaroga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'rab yozgan bildirgisiga asosan Ichki ishlar vazirligi, Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'limi hamda departamentning Navbahor tumani bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida fuqaro va'da qilingan pullarni taqdim etmoqchi bo'lgan vaqtida jinoyat ustida ushlanib, holat tegishli tartibda rasmiylashtirildi. Ayni paytda ish yuzasidan tergov surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.